faktorda yoki Hasan akamda Dekisda yoki boshqa kompaniyalarimizda yaxshi mutaxassisga ehtiyoj bor. Ayniqsa mana bu oxirgi 1-2 yilda endi es tizimlar o'zgargandan keyin buxgalterlar tilniga buxgalterman deb kelaveradi-yu, uni biz bilmaymizda, to'rtta chiroyli gapni gapirsa, endi mayli biz 23 yillik tajribamiz bilan joyi kelsa, ba'zida to'g'rimi, noto'g'rimi deymiz, Umid aka bitta qarab bering, bu pichoqqa ilinadiganmi, yo'q, bu hali IELTS'ga o'xshagan 6 edi, 7 edi, 8 edi deydigan bir nima deydi, xolis bir baho beruvchi bir odam tekshirib bersa-ki, bo'ldi, shunga qarab bir nima qilsak deydigan fikr o'tadi. Men shaxsan xayolimdan o'tdiki, ayniqsa qizlari bor insonlarga, farzandlarimiz qizlar bo'lsa, mana shu bilimni bilsang, qo'lingda ACC diploming bo'lsa, men esimda Umidjon ettilami, sen agar ACC'ing bo'lsa, sen tanlaysan. Bo'ldi, ACC'ing bor, sen nech pul berasan? 2000 dollar, sen nech pul berasan? 3000 dollar. Bo'ldi, men senga boraman deydigan inson bo'lasan, deydigan, shunga o'xshagan bir nimani aytgan edilar, yoshlar ittifoqining nimasida chiqish qilganimizda. Haqiqatan ham O'zbekistonda ham ACC'ni bitirsa qancha pul topadi? 2000 mi, ko'proqmi, kamroqmi, nech pul topsa bo'ladi yoshlarimiz? Bu savolingizga ijtimoiy tarmoqlarda ham bu apros qilib ko'tarilgan. Bu apros shu yerda aprosni nimasi bor edi? Qo'yib yuboringlar. Aprosga binoan xalqaro standart moliyaviy hisobotni xalqaro standartlarni o'qib bitirgan buxgalter va finansistlar moliyachilarga minimum 8 million, o'rtacha 14 million 800 va maksimum 20 million oylik bozor berishga tayyor. Bozor berishga tayyor. Bu internetda apros o'tkazilgan. Bu sizlarning kompaniya o'tkazgan apros emas. Nezavisimi? DaVinci'mi? O'shalar o'tkazganda zarplar o'tkazgan. Bu o'sha mustaqil bizlarning faoliyatimizga bog'liq bo'lmagan izlanish natijalarini o'rganish natijasi biz ham aniqladik. Men siz aytasizki, bizga oldimda turgan chiroyli gapirayotgan inson qay darajada o'sha gapirayotgan gapi bilan bilimi bir-biriga to'g'ri keladi, qanaqa bilamiz biz. Agar o'sha ACC kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan diplomni ko'rsatsa, bu o'sha gapirayotgan gapi qog'oz bilan isbotlangan bir dalil bo'ladi. Chunki IELTS ham o'quvchilar aytishadi, "Men IELTS sertifikatim bor" deydi, yoki deydi, "Palon joyga kirsangiz, nomerim bo'yicha o'sha yerda ko'rib olishingiz mumkin" deydi. Bizda ham xuddi shunaqa. O'sha ACC sistemasi shundoq qilinganki, agar siz u odamni rostdan ham ACC kvalifikatsiyasi bormi yoki qaysi uddaligini bilmoqchi bo'lsangiz, maxsus saytlar bor, u yerda ro'yxatga kirib qarasangiz, o'sha bilishingiz mumkin. Bu inson haqiqatda gapirayotgan gapi qog'ozdagi ma'lumot bilan tasdiqlanyaptimi yoki boshqacha holatmi degan o'rganish mumkin. Men nimaga bu savollar berdim, Bobur aka, Ne'matilla aka? Kecha bir xat oldim, bir Yaponiyadan bir yaqinimiz Husan aka, biza Toshkentdagi nimamiz uchun, komanda uchun birta bolalar kerak bo'lar ekan, siz endi nimangiz bor, nima qiling, mana qanaqa talablarimiz, jumladan IELTS 6 plus bo'lsin deydi. Qarang, bo'ldi, men uni ingliz tilisini tekshirishimga ehtiyoj yo'q-da, IELTS 6 plus bo'lsinsam, bolalar kelyapti, IELTS'ini menga сразу kopiyasini jo'natyapti, kimdir 6, kimdir 6.5, kimdir 7, kimdir 7.5 va yapon tilini bilsa bonus plus bo'ladi, boshqa bo'ladi, boshqa bo'ladi. Masalan, logistika nimalar bilan bilsa bunaqa bo'ladi deydigan joylar bor, lekin IELTS berdi, bo'ldi, men tekshirishimga ehtiyoj yo'q. Lekin masalan, men haligacha aytaman, 20 yildan beri birorta xodimlarimizni mahalliy universitetdagi diplomining qanaqa deb so'ramaymiz ham, u diplomlarga ishonmaymiz hamda, chunki o'zimiz bilamiz o'z institutlarimizda qanaqa bir holatligini. 50 ming so'm bersa, 5 ini qo'yib bergandan keyin unga diplomni qadri o'qigan odam bilan o'qimagan odamni keyin ham teng qilganda, ACC'ni sertifikati ham IELTS'ga o'xshagan 3-chi tomon beradimi yo sizlarni bolalar pechat qilib nima bosib beradigan nimami? Bu London tomonidan, Buyuk Britaniya tomonidan jo'natiladi. Chunki ekzaminlar, imtihonlar hammasi onlayn Britaniyaga jo'natiladi. Demak, xuddi ingliz tilini qayerdadir o'rgandi, IELTS'ga bordi. Mana ingliz tili o'quv kurslari Cambridge o'quv markazi ingliz tiliga tayyorladi, IELTS markazi baholab berdi. Xuddi shunaqami sizlarga? To'g'ri. Bizlarning ham asosiy vazifamiz va asosiy maqsadimiz o'sha yoshlarga to'g'ri yo'nalishni berish. O'sha bilimni to'g'ri tushuntirib bersak va o'sha ACC tashkilotida o'zining ekzaminatsion markazi bor va o'sha markaz bizani o'quv tashkilotimizga joylashtirilgan, lekin imtihon onlayn bo'ladi. To есть imtihonni boshqaruvi, imtihonni savollarni shakllantirishi va imtihon natijalarini baholanishi u ACC mutaxassislari tomonidan amalga oshiriladi. Bizning vazifamiz bolalarni o'qitish.
yo'naltirish va o'sha sharoitni yaratib berish. Bu alohida-alohida ajratilgan, shakllantirilgan tizim tadqiqotlarda shunaqa. Bugungi kunda bizlarning o'quv muassasamizda qabul jarayoni davom etyapti. Yuqorida aytib o'tdim, bu 30-sentyabrgacha davom etadi. Va shu bilan birga sentyabr oyida bir necha imtihonlar bor. Endi hozir qiziqish bo'lganligi uchun va qiziqayotgan insonlarga qulaylik yaratish uchun imtihon jarayonini biz 1-2 bosqichga bo'lganmiz. Bu asosiy maqsad o'sha ingliz tili saviyasini aniqlab olish uchun. Agar IELTS bo'lmasa, agar IELTS bo'lsa, o'shani o'zi hujjat o'zi yetadi. IELTS bo'lsa nechchi bahodan yuqorilarga kirishga tavsiya qilasiz? Agar 5 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa bu pre-foundation, chunki ACC bu yo'nalishi sal balakasiga ega bo'lgan mutaxassisligi bo'lganligi uchun va yuqori ingliz tilini talab qilgan uchun bu butun belgilaganmiz. Agar bevosita o'sha IELTS 6.5 bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha birinchi kursga qabul qilindi deb hisoblansa bo'ladi va uning uchun o'quv jarayoni 3 yil davom etadi. Endi o'quv markazi bizda joylashgan joy Toshkent Moliya instituti, shaharning qoq o'rtasida. Ular bilan hamkorlikda loyiha bo'lganligi uchun o'sha Moliya institutining rektorati bilan qo'shni bino. Qarang. I yana bitta narsasi bor. O'sha Moliya institutida studentlarga yaratilgan hamma qulayliklar bizani talabalarga xuddi shunaqa yaratilgan. Ya'ni o'quv binosi, bibliotekalari, o'quv zallari yoki basseyn yoki territoriyadagi hamma imkoniyatni biz tengma-teng sharoitda yaratdik. Hamkorlikda amalga oshirilyapti. Hamkorlikda amalga oshirilib va natijasida har ikkala taraflar ham bir yutuqga ega bo'lish kerak. Yani bir narsani biz hozir muzokaralar olish ovozini rejalashtirganmiz. O'sha bizani talabalarimiz agar Oxford Brooks diplomini oladigan bo'lsa, bu O'zbekiston hukumati tomonidan ham tan olish masalasini hozir yuzaga chiqaryapmiz. Bu to'g'risida izlanish olib borilyapti. Men bolam mana bu yerda o'qisa, mana bunaqa joylarga ishga kirish imkoni bor degan joyini yoritib bering. Endi bu yerda bitta narsani alohida urg'u berish kerak. Agar bizani bitiruvchilar hozir shunday holatdamizki, bizani bitiruvchilar ish qidirish shart emas. Mana shu bizani bitiruvchilarga уже talab oldindan bo'ladi. Bu birinchisi katta auditorlik kompaniyalari bor. PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young, Deloitte, KPMG, xalqaro Grant Thornton. O'zbekistonda 5 taga yaqin xalqaro auditorlik tashkilotlari faoliyat ko'rsatyapti. Bu birinchisi, ikkinchisi O'zbekistonda faoliyat ko'rsatgan hamma aksiyadorlik jamiyatlari. Xalqaro bo'lishi ham mumkin, qo'shma korxonalar bo'lishi mumkin. Va uchinchi kategoriya bu moliya sohasi. Ya'ni moliya sohasi deganda bu ham banklarni nazarda tutamiz, sug'urta bozorini nazarda tutamiz va o'sha qimmat baho qimmatli qog'ozlar bozorida kotirovkaga ega bo'lgan daje MCJ shaklidagi tashkilotlarga ham ehtiyoj bor. Talab katta ekan. Talab katta. Qo'shimcha qilib aytib o'taman. O'zbekiston regionigami bu faqat sertifikat deb savol bersa, yo'q. Bu ACC sertifikati butun dunyodagi 150 ta mamlakatni tan olingan sertifikatlardan biriga hisoblanadi. Agar O'zbekistondan tashqarida ishlamoqchi bo'lsa, shu sertifikatga ega bo'lib turib, bizani o'quv markazimizda o'qib turib, shu sertifikatga ega bo'lgandan keyin 150 ta dunyoning 150 ta tan olingan sertifikat bo'lgani uchun 150 ta mamlakatida ish topsa bo'ladi. Yaxshi to'lanadigan. Chunki bizani hozirgi paytimizda moliya institutini yoki boshqa moliya sohasidagi yo'nalishlarni bitirgan ishchilarga kam oylik to'lanadi. Oddiy misol, yordamchi buxgalterlarga 800 ming to'lanadi. Yoki yuqori rashyotni hisobchi buxgalterlarga 1 million yoki 2 million to'lanadi. Bu sertifikatlarga ega bo'lib bu o'zi xohishini bildiradi. Men senga boraman yoki sen nech pul oylik berasan menga? Men xalqaro sertifikatga egaman deb aytsa bo'ladi. Chunki bu xalqaro sertifikat bitta sertifikat emas, malakasini oshirib beradi. Moliya sohada. O'zi dastlabki rejamiz bizni offline qilib rejalashtirgandik. Endi pandemiya sharoiti bo'lganligi uchun biz ham hozir shu sharoitga moslashgan holda hozir onlayn tizimga o'tdik. Endi boyiga savolingiz, ya'ni 4-kurs talabalari ham o'qishi mumkinmi degan savolingizga men javob bermoqchi edim. Mumkin. Daje agar boshqa universitetlarda hozir talaba bo'lib
bizning o'quv markazida agar o'qimoqchi bo'lsa, uni bir baho berish kerak bo'ladi. Balki bizdagi bir ikkita predmetdan u o'qish hojati yo'qdir. Uning uchun o'sha diplomida olgan bilimlarini, predmetlarni bir o'rganib chiqiladi, tahlil beriladi va o'sha imtihonlarida sen bunu o'qigan ekansan deb uni zachetga olinadi. Bu degani o'quv yilini tejaydi. Kredit tizimiga o'xshabmi? Kredit tizimiga o'xshaydi. İkinciden vaqtdan ekonomiya bo'ladi. İkinciden ertalab mesela Westminster'da o'qiyotgan bo'lsa yoki abetdan keyin o'qiyotgan bo'lsa bo'sh vaqtida bizani o'quv jarayoniga qatnashishi mumkin. I yana bir narsasi borki, bu faqat bizi birinchi kursdan qabul qilamiz, ikkinchi kursdan qabul qilamiz emas. Agar talab bo'ladigan bo'lsa, biz o'shanga yarasha taklif berishimiz imkoniyatimiz bor, chunki salohiyatimiz o'qituvchilarimiz har bitta darajada bor va o'sha bizani o'quv materiallarimiz o'shanga yarasha moslashtirilgan. Agar birovsa aytsa-ki, men buxgalteriyada boshidan boshlamoqchiman degan bo'lsa, marhamat, qulaylik bor. U aytadiki, yo'q, men boshini o'qib bo'lganman, men uni bilaman, saviyam yetadi. Men sal yuqori darajada o'tmoqchiman desa, biz aytamizki, marhamat, diplomingizni bering, isbotlang yoki testni topshiring. Agar test topshirib haqiqatda o'tadigan bo'lsangiz, marhamat, davom ettirishingiz mumkin degan imkoniyat bor. Bugungi kunda bizani hamkorlarimiz xorijiy kompaniyalar bo'lganligi uchun birinchi ko'mak bu ATC tashkilotida o'zida. İkincisi, bize ATC International degan Buyuk Britaniyaning kompaniyasi bilan hamkorlikda loyihani yo'lga qo'yganmiz. Shuning uchun birinchi bo'lgan talabimiz va ehtiyojdan kelib chiqqan holda aytganmiz, bizga o'sha Buyuk Britaniyadagi o'qituvchilarni bilimidan foydalanish va ularga dars berishga bizga imkoniyat yaratib berilik va bizga yoshlarni ulardan ya'ni birinchi qo'ldan ma'lumot olish deydi, xuddi shunaqa sharoit yaratib berishga harakat qildik. Lekin shu bilan birga mahal respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan ACC kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan mutaxassislar bor. Ulardan ham foydalanamiz, chunki ba'zi xorijiy mutaxassislarning stavkalari, oyliklari baland. Biz aytamizki, agar kerakli joyda ular jalb qilinadi, O'zbekistondagi mutaxassislardan keng foydalanishga harakat qilamiz. Endi o'qish tilini aytadigan bo'lsak, bugungi kunda ACC dasturi bo'yicha bo'ladigan faqat ingliz tilida. Boyiga aytganimda, agar ingliz tilini bilmaganlarga hozircha faqat rus tilida. Endi o'zbek tilida kelajakda qilib ko'rsa bo'ladi. Endi adabiyotlarga keladigan bo'lsak, bizning o'quv markazi ACC o'zi 3 ta adabiyotlarni chop etadigan tashkilotlar bilan o'rtoqligi bor. Bu BPP bor, Kaplan bor va LSBF degan tashkilotlari bor. BPP bu ingliz tilisi ona tili bo'lgan yoshlarga mo'ljallangan yoki kontingentga deyiladi. Kaplan xuddi o'sha adabiyotni faqat ingliz tilisi ona tili bo'lmagan boshqa millat vakillariga degan bu tushunchasi bor. Bizning markazimiz o'sha Kaplan nashriyoti bilan eksklyuziv partnyorligi bor. Ya'ni kitobni eng yangilari bizga o'quv markazida keladi va o'sha yoshlarga shu adabiyotlardan foydalanish imkoniyatini yaratganmiz. Qo'shimcha qilib aytishim mumkin, bizani o'quv markazimizda o'qituvchilardan tarkib topgan shtatimizda ichida Oxford Books diplomini olgan o'qituvchilarimiz bor va ACC'ning hamma darajasini olgan o'qituvchilarimiz ham bor. Aytmoqchimanki, savollar bo'lishi mumkin. Oxford Books diplomini olgan odam bormi degan savolga bizani universitetda bor. Qarang. ACC'ye birinchi bosqichi CAT uribini bor. Bu sertifikatni buxgalter praktik deyiladi. Bu o'sha fundament yaratiladi degan jarayon. Ko'chadan kelgan odamni hech narsani bilmaydiganga buxgalteriyani asoslari tushuntiriladi, boshqaruv tizimini asoslari shakllantiriladi hamda o'sha soliqga tushuncha beriladi. Undan keyingi bosqichi bu 3 ta kursmi bu yerda hozir? Bu 3 ta predmet. Nima predmetlar bilan? O'sha moliyaviy hisobot, boshqaruv hisoboti, finans uchot, upravlensk uchot, nalogiya deydigan o'sha. Da, nalogiya degan yo'nalish. Undan keyingisi unga huquq qo'shiladi, prava. Undan keyingisi korporativni prava qo'shiladi. Undan keyin finans uchot, ya'ni moliya hisobot 2-chi darajasi, upravlensk hisoboti 2-chi darajasi hisoblanadi. Undan keyin orasida audit bor. Bu alohida bir yo'nalish. Va undan keyin o'sha professional uribinda, professional urib deganda, bu yerdagi pastda 9 ta predmetdan o'sha takomillashtirilgan uribini hamda xalqaro darajadagi bilimlar, ya'ni biz aytamizki, xalqaro buxgalteriya standarti bo'lgandan keyin bu faqat
texnik uduvindan personal uduvinga chiqish kerak. O'sha nimaga 9 ta degani, bu 9 ta bu fundamental bilim beradigan jarayon, undan keyingi 4 tasi bu mening professional uduvinda beradigan bilim jarayoni deyiladi. O'sha birinchisi buxgalter texnik, alohida bir diplom. Sertifikatga ega bo'lgan sertifikatda to'liq nomi diplomirovaniy sertifikatni buxgalter po mezhnarodnoy standart finansoviy otchetnosti. Keyingisi rus tilida aytadiganimiz bu diplomirovaniy внешний аудитор. Bu alohida bir yo'nalish. Undan keyingisi bu уже o'sha ACC kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan nomzod deyiladi. Hamda 3 yil amaliy praktikaga ega bo'lgandan keyin bu уже ACC kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan уже mutaxassis deb aytiladi. Ya'ni sanaydigan bo'lsak 1 2 3 4 5 6 ta ham diplom sohibi bo'lishi mumkin. Hamda kvalifikatsiyani o'sha 6 ta bo'limga taqsimlasa bo'ladi. Endi oddiyroq qilib aytsak, o'sha 5 6 7 8 9 mi bo'ladigan bo'lsa, shu ketma-ketligi bor ekanda, demak, kimgadir 5 yetsa, 5 ni olib ham tirikchiligini qilib ketursa bo'ladi. Xohlasa vaqti bo'lganda, moddiy imkoniyat bo'lganda yana keyin orada pauza olib davom ettirsa bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Yo, institutlarimizga o'xshab 3 yil 4 yil bosib o'qib keyin yuborsan degan. Yo'q, unaqa majburiyat yo'q. Shunda taqqoslab o'tib ketsak bo'ladi. Milliy universitetlar yoki institutlar bilan ularda 4 yil o'qiysiz. Misol uchun 1-chi yildan keyin ketaman desiz, hech narsaga ega bo'lmaysiz. Diplomingiz ham qo'yiladi. Yoki 2-chi yildan keyin ketaman, hech narsaga ega bo'lmaysiz. A bizda 1-chi yildan keyin 3 ta, 2-chi yildan keyin 4 ta qo'shilib ketaveradi. Aniq maqsadga erishish uchun, misol uchun qo'shimchasiga borib ariza topshirasiz, qolgan milliy universitetlarga ariza topshirasiz, kechim kerak, keyin qaytib kirish uchun yana qo'shimcha kontrakt bitta sertifikat oldingiz, o'sha uruvindan o'tdingiz, jarayondan o'tdingiz, to'xtab turibsiz, misol uchun moliyaviy tomondan ko'tarmayapti yoki boshqa, to'xtab turibsiz, keyin u yog'iga davom ettiraverasiz. Yuqori. Demak, har bitta jarayon o'ziga xos kratkometrajni bir semestr yoki ikki semestrdan bekatdan tushib turib, keyin qo'shilish imkonini beradi.